Mebellarga ko'p skidka e'lon qildik. Bugun texnikalarga skidka qilamiz. Bitta like bosib yaqin taslik jo'natib qo'yinglar. Biz mana obzor boshladik. Aka, ko'p mebellarni skidka qildim-da. Keling bugun mana shu texnikalarni skidka qilib beraylik. Qaysinisidan boshlaymiz? Mana shu shivaki 6 kilolik ekan, holatlari zo'r, pul avtomat hech bir bu. Mashina 800 ming so'm, 700-800 ming sotib o'tdik, sani obunachilarga 500 mingga berib olamiz. 500 ming so'm. Hop, bunisicha Artel 10 kilolik, holatlari yengil ekan, bu nech pul? Atiga 1 oygina ishlatilgan, narxini 800 ming so'm qilib beramiz obunachilarga. 800 ming so'm qilib berasiz. TCL xalating, nimamiz? Kondisionerimiz. Buni 200 dollar sotib o'tdik, 2 millionga berib olamiz. Nimaga bu 2 million? Bu 410 freonda ishlaydi, juda ham past kuchlanishda ishlaydi. Shuning uchun 2 million so'm. 2 million so'm 12 talik, a? 12 talik. Qarang, mana bu ikkita strelka bor ekan. Bular nech puldan? Bular sani obunachilaringga mana 5 kilolik inverter, bu A+ kategoriyada ishlaydi, ikkalasini 100 dollardan berib olamiz. 100 dollardan. Xalatinlik 1 oygina ishlatilgan, 1 million 800 mingga berib olamiz. bu xalatinligimizcha. Bu 31 model bo'ladi, magazinlarda 8 million turadi, 300 dollarga berib olamiz, remont bo'lmagan, usta ko'rmagan. Hamma texnikalaringizga garantiya berasiz. Garantiya beramiz. O'rtoqlar, egalar nomerini qoldiraman, bemalol telefon qilib barakasizlar bo'ladi. Yaqin taslik jo'natib qo'yinglar, ulgurib qolinglar.